Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana bugun 17 oktyabr sanasida biz azim Toshkent shahrining Visol oqshomi deb nomlanmish restoranimiz. Albatta fikringizni qoldiring. Bu hamma lavhalar, bu hamma ish jarayonlari faqatgina sizlar uchun. Ha, Dilorom xon, qanday kayfiyatda? Yaxshi. Yaxshimi? Milliymi deb so'ramoqchi. Milliy. Keyin o'ylaylar. Milliy dastur. O'zbekligimizga xos tarzda kechani milliy dastur bilan boshlaymiz. Shobir aytasan bir. Sizlar bilan sog' bo'ling. Aziz do'stlar, 17 oktyabr sanasidagi yana bir kunimiz o'z payoniga yetib bormoqda. Aziza xonim Visol oqshom restoranini barcha mijozlar bilan muloqot qiladigan inson. Charchamadingizmi? Rahmat. To'yxonamizda bugun mana shu brend guruhi mehmon bo'pti. To'yimiz maroqli va chiroyli o'tdi. Shu brend guruhpasiga omadlar tilab, har doim to'yxonamizga kelib turishligini tilab qolamiz. Shu restoranga tashrif buyurganimizda bizga juda ham zo'r sharoitlar yaratib berishadi. Ilohim restoranga hech qachon ko'z tegmasin. Doimo faiz yo'qolmasin. Doimo shunaqa visol oqshomi faizli restoran bo'lib qolsin. Ertangi to'y kelin-kuyovlarga yaxshi kayfiyatda boramiz. Omad tilaymiz. Sizlarga hech qachon ko'z tegmasin. Showbrand ansambli sizlar bilan. Omon bo'linglar. Bizni kuzatib turganlarga ming rahmat.